Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun 2026 yil 29 mart, obunachilar. Hazorasp mol bozoriga keldik. Bugun ham mol ko'p tushgan, xudo xohlasa, yana ko'rsatib o'tamiz. Nechada tursiz buni? Buni endi balla kirasini chiqarib so'yib berdi. Ha, so'yib berasan ama bu. Evet, balla alalım. So'ramadilar ama. Endi bitiramiz. Ya bir kelak ham bor ekan, xo'shroy kelak. Kelak ham bor. Yine. Obunachilar, ko'rdingiz mana shunday xo'shroy nelar tushgan, ho'kizlar tushgan bugun. Hazorasp bozorida bugun, xudo xohlasa, yine. Yine. Yine xudo xohlasa katta katta ho'kizlar tushirib boramiz, obunachilar. Yine. Ustoz nechasin bo'ldi bu? 30. So'radilarmi? He? Aydın baqqansiz buni, he? Yaxshi baq, yaxshi baqibsiz buni demak. Aydın, he. Mehnatga yarasha. Xudo xohlasa, yine obunachilar. Ashamki bozordan ho'kiz ko'proq tushgan bugun, yine. Bu yomon ekan, bu ho'kiz yomon ekan, bu qarab. Qana bu ho'kizingiz qana? Nechima sizniki? Necha so'mda tursiz buni? 26. 26? Shu 226 ming so'm ekan, obunachilar, yana. 26 ming so'm ekan. Yana bu yerdan katta ho'kiz tushgan. Nereye gelin? Usta, kimiki bu? Atamurat Kana. He? Sizdeki mi? 35 mi? Kaç o? 35 ming so'm ekan shu ho'kiz. Bir akşamki bozorga qaraganda ho'kiz ko'proq tushgan. Kimiki bu usta? Nechada tursan buni? He? So'radilarmi? 25'e so'rabdilar obunachilar shu ho'kizni. 35'te turibsan. Shu ho'kiz, qara ho'kiz 35'ta turibdi ekanlar. So'radilarmi? He? 28'e so'radilarmi? Uchun bermadingiz? Beraylik shundoq. Normalni so'rabdilar. He? Ya bu shoxi uzun ho'kiz ham bor ekan bu yerda, shoxi. Ho'kiz ko'proq tushgan, obunachilar. Yine. He, tarvuzchi, ho'kizing qana? Ho'kiz qana, ho'kiz? Satildimi? Nechada tursiz buni? 30. Yoshroq o'xshaydi bay. Ama tane bu. He, qo'lda tutursiz. So'radilarmi? Ama sonra tuttular. Nechaga? He? 28'e var tuttu. 28'e so'radilarmi? Uchun bermadingiz? Beradi yaxshi shunda endi. Hisoblar. Beraverishga kerak. Necha so'm bo'ldi, usta? 35 so'radilarmi? Nechaga? 30 ama. Yine obunachilar bin, ho'kiz ko'p tushgan bin, rasmiy. Nechada turibdi ekan o'sha ho'kiz? He? 35 mi? Rasmiy ho'kiz ko'p tushgan bin. Ho'kiz ham tushgan. Oo, yaxshimisiz, omoz ana. Qara, usta, nechada tursiz buni? Assalomu alaykum. 29 mi? Ha, so'rab turibsizmi, usta siz? Siz so'radingizmi? Nechaga so'radingiz? 24 mi? Shu 200 yana 24 so'rab turibdilar, bermay turibdilar. Yine. Ber aka. Ber, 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 ber. Yine. O kasap siz. Aldınız mı bunu? Yo'q, so'rab turibman. Nechaga so'radingiz? 21. Bermedilarmi? 21 so'rabsiz. Oyda so'rabsiz-ku. Bermedilar unda, ha? Yine xudo xohlasa 200 ga tushgan bir obunachilar. O'zimdan Yaxshimisizlar? Tushgan bir. So'radilarmi usta? Ava. Necha? So'm so'raydi. 20 so'm. 20 so'm bor. Obunachilar bir mol tushgan, rasm tushgan bir. Bu vositalarni so'rab beramiz hozir. Men tashladim, men Ha, 24 deb turibsizlar. So'radilarmi? Hava 21 so'rab turibdi. 21 mi? Yine şey 200 obunachilar 21 so'rab turadi. Yaxshi ekan lekin ha, xushroq ekan bu chiroyli. Men o'zim ham shundan boqaman axir. 5 oylik bersangiz. Bilaman, o'zim ham shunday vajda boqaman-da. Obunachilar kelaverasizlar, Hazorasp mol bozoridan. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.